uchta moyn portlatildi. Ammo bu hech kimga zarar yetkazmadi. Bu uch moyn esa mamlakatda o'rnatilgan millionlab moynlardan bir nishonadir. Bu moynlar ko'plab afg'onlardan jon olib va ko'plab kishining oyoq qo'lini yaralantirgan. Baland joyda oyog'im bir toshga tegib ketdi va moynga duch kelgan ekan. Moyn to'lqini butunlay oyog'imga zarb yetkazdi. Keyinroq yurmoqchi bo'ldim. Qarasam oyog'imdagi butning bir qismini uzib tashlabdi. Moyn tozalovchi muassasalarning rasmiy ma'lumotlari asosida Sho'raviylar Afg'onistonda qariyb 70 tur moynni o'rnatishgan. Eng xavfli moynlar hali ham Afg'oniston tuprog'i ostida tozalanmayotgan. Ruslar davridan moynlar ko'p qolgan, jumladan Pivan, Pitu turlari eng xavfli moynlardir. Bu moynlar afg'onlardan jon olib chorvalarni nobud qilgan. Muhojirlar, ayniqsa Pokistondan qaytayotganlar, bundan ko'proq zarar ko'radilar. Aholini aldash uchun moynlar o'rnatilgan televizion va nasvor qutisi shaklida ishlab chiqarilardi. Va aholining bu borada kerakli ma'lumot yo'qligi bois ko'plab kishiga zarar yetkazdi. Moyn tozalovchilar maxsus mashinalar yordami bilan o'zlarini xavfga solgan. Ammo minglab afg'on hayotini qutqardilar. Lekin bu bo'limda moyn qidiruvchi itlar rolini ham ko'zdan qochirmaslik kerak. Afg'onistonda moyn tozalovchi muassasa MDC'ga ko'ra o'tgan 30 yilda deyarli 18 million moynni bekor etgan. Bularning aksariyati Sho'raviylar paytidan qolgan. Bizning muassasamiz tomonidan hozirgacha 4.6 milliard metr murabbiy yerda moyn borligi aniqlangan. Bu hududning 70-80% moyndan tozalangan. Moyn tozalovchi muassasalar ma'lumotlari asosida o'tgan 30 yilda moynlar 21 ming afg'ondan jon olgan. Ularga ko'ra notinchliklar bois Afg'oniston turli hududida, jumladan junubiy mintaqalarda tozalanmay qolgan moynlar hali ham ko'p. Agar pul va imkoniyat bo'lsa, kelgusi 4-5 yilda mamlakat moyndan butunlay tozalanishi mumkin. Shafi Begog'li, BBC, Kobul.